barchangiz yalangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali adminim aytkirib. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 3 ravonlar narxi bo'ladi. Hafta kuni yakshanba, kun sanasi 27-noyabr 2022. Sofilikdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlarimiz omon bo'lsin, oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib etsin deb qolamiz. Videolarimizni qo'llab-quvvatlasa degan umiddaman. Video yoqsa har doimgidek like tugmasi hamda podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Qani videoga marhamat. Aziz obunachilar, Bek Buxoro kanali sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etadi. China Motors kompaniyasi yaqinda sizlarga bir o'yin tashkil qilyapti. Mana shu ko'rib turgan avtonomkani yutib olishingiz mumkin. Bu uchun nima qilish kerak? Bu uchun China Motors kompaniyasining barcha ijtimoiy tarmoqlariga obuna bo'lib, like tugmasini bosib hamda kommentariya qoldirishni unutmanglar. Xo'sh, hamda o'yinga ishtirok etishni xo'sh qo'lga kiritishingiz mumkin. Qo'lga kiritgan obunachimizga o'yinda xo'sh, mana shu avtonomkani g'olibi bo'lishlaringiz mumkin. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumotni ekrandagi telefon nomerlardan olishlaringiz mumkin. Barcha ijtimoiy tarmoqlarimizning silkasi opsiyada joylashgan. Aziz obunachilar, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamani ko'rsatishga davom etadi. Ota-onangizga, yaqinlaringizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, Qur'on kitoblarini, barcha turdagi Qur'on kitoblari bor. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Undan tashqari joynamozlar, dinimizga oid bo'lgan barcha turdagi narsalar bor. Musofirga yurgan aka-ukalarimiz ham bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin onlayn. Ekranda telefon nomerlar bor. Dastavka qilib sizning nomingizdan yetkazib beriladi. Kanal nomidan telefon qilgan mijozga chiroyli qilib skidkalar bor. Esdan chiqmasin, Bek Buxoro kanali promo kod. Aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Yil nechimini? 20-ga 21 avtomatmi? Mexanika. Xo'sh, avtomashinamiz rullari gidravlika, 4-inch pokolenli metan gaz ekonomayzerlari bor, ABS-lari bor. Motor holatlari ajoyib. 4-inch pokolenli metan gaz zo'ridan qo'yilgan. Diskga, sagadiskga qo'yilgan balonlar yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopka. Chol kiygizilgan, ninolim tashlanmagan. Rezina tashlab qo'yilgan. Avtomashinamiz tarpedan ustiga chiqollar ham bor. Ish. Mana. Zadni vid kameralli nova, metani bor. Zapasga tushmadi. Kraskasi qanday munoqa? Краска полностью одно, или 2020 ма? 20. Юрган неч километр? 30000. 30000. Пулы неч пулды ясла? 11000 келишемиз. 11000 доллар келишлариган жой бор а. Телефон номерыңыз айтыңыз. 33 лик. 305. 55. Нече? 51. 305, 51, 51. 33 кодлик. Кимге макул беле деген болса, алоога чыксызлар. Бу машинанын рангын светип түшүп турду. Siz odamlar o'ylash mumkin, chizig'i bo'lmaydi. O'shani to'ysang, mana. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana aziz obunachilar, sizlarga JK rangdagi Nexia 3 avtomashinamiz. Avtomat korobka Nexia 3. O'sha ekonomayzer rullari gidravlika, ABS, metan gazlari bilan jihozlangan. Uni metan redektori qani? Ana yetib qo'ygan, ana. 4-inchida u. 4-inchi. Ikkalasi ko'rgan shu uchun taka maydagina. Ko'rinmay qolmay. Gaz bormi ko'rinmay. Shuna. Diska, sakadiska, balon holatlari ajoyib. Tonirovka ruxsati bormi? Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Tonirovka ruxsati bor ekan. Oynalar mana. Knopkada chiqol kiygizilmagan. 7 deb poliklar tashab qo'yilgan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Salomga chiqardilar. Metan gazi zapasga tushmagan. Mana. Mana shu Nexia 3. Aka mang. Aka. Mang aka. Yili 2018 yiliz yurgan nech kilometr? Yurgani 44. Yurgani 44 mingta. Kraskasi chi? Toza. Toza, ha? Pulni nech pul aytasiz?
11300 deyəm. 11300 kelishlərdə. Ha. Hafta kredi kimi imkanı bu. Telefon nömrəsi zətdir. 91lik 442 0708 kimə məqul bilədigan bolsa əlaqəyə çıxasınızlar. Mana əziz obunachilar, Nexia 3 ni qorasidan minaman degan obunachilar diqqatiga, Nexia 3 qorasidan tayyorlangan avtomat korobka 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Rullari gidravlika, 4-chi pogonli metan gaz, konditsionerlari bor, ABS-lari bor avtomashinamizning ekonomayzerlari hammasi chotki holatda turibdi. Sog' bo'ling. Diska, saka diska razmeri 16 maka. 16 razmerdagi saka diska balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada, chuxol kiygizilmagan, bejvi salon, avtomat korobka, rullar o'rnatib qo'yilgan. Mana korobkasi olib minaman degan obunachilar bo'ladigan bo'lsa agar, torpedaning ustiga chuxollari bor. Orqa salonlari ham chotki holatda. Mana shu Nexia 3. Zadni vid kamerasigacha bor. Gaz qo'yilgan. Damkrat balon qulishlari zapasga tushgan. Mana metan gazlari. Sizga ma'lum edi. Mashinamizda to'liq ko'rinishi. Xo'sh, aka, yili 2017 kraskalari qanday? Kraskasi toza. Yurgan necha kilometr buni? 26000 ta. Pulni necha pul aytasizlar? Pulni 11.5 kelishlar. 11.5 kelishladigan joyi bor. Xo'sh, undan tashqari avtokreditga ham imkoni bor aka. Avtokreditga ham imkoni bor. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 451 0006. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Qora rangdagi Nexia 3 avtomashinamiz, bejvi salon. 19-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan rullari gidravlika, ekonomayzerlari bor, konditsionerlari bor, ABS-lari bor, yoqilg'i benzin. Yoqilg'i benzin diski Euro balonlar holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopka. Chuxol kiygizilmagan, nolim tashlanmagan. Korobka mexanika pozitsiya 2-chi pozitsiyadan iborat. Avtomashinamizni mana bu yon tomondan to'liq ko'rinishi. Zapaskada tushgan damkrat, balon kluch, nomerlar hammasi joy-joyiga. Aka, kraskasi qanday? Kraskasi toza. Kraska bampergacha kraskasi toza. Yili 19 edi. Yurgan necha kilometr? 45000. Yurgan 45000 ta. Aha. Pulni necha bildiyapsiz buni? 1200 dan kelishtir beramiz. 10200 dan arzon qilib beriladi aka. Ha, telefon nomeringiz ayting. 91lik. 91lik 407 0053. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mashina holati ideal holatda. Mana aziz obunachilar, sizlarga Oqrangdagi Nexia 3 dan ko'rsatib o'tamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Mers oblisovkalar qo'yilgan. Nexia 3 ga. Qish. Rullar gidravlika, ekonomayzer, ABS bor, 3-chi pogonli metan gaz, konditsionerlari, motor holatlari o'zini holatida turibdi. Diski Euro balonlar yumshoq. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chuxol kiygizilgan, ninolim tashlanmagan, 7 deb polik tashab qo'yilgan. Korobka mexanika. Metan gazlari. Metan gazlar bor. Zapaskalar tushmagan. Zapaska tushmagan. Mana shu Nexia 3. Aga, bir kraskasi qanday? Toza. Kraskasi polis toza. Yili 2019 dedingizmi? Yurgan necha kilometr? Yurgani bir kuruk. Puli necha pul aytasiz? Oxiri 9700. Oxiri bo'ladigani 9700, ha? Telefon nomeringizni ayting.
91'lik. 416. 88 69. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana izdog'uncha sizlarga Mokras Pasvetdagi JK Krangdan Nexia 3 egalaridan kondisioner bor, rullari gidravlika, ekonomayzer, 4-chi pokoleniya metan gazi bor, ABS-lari bor. Avtomashinamizni Yelgor akkumulyator bilan jihozlangan. Diska, saka diska qo'yilgan, balonlari o'rtacha holatda, shumka bo'lgan ekan aka. Oynalar knopkada chuqur kiygizilgan. Yosh korobka mexanika. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan. Avtomashinamizni zadni rit kamera bu metan bu zapaska ko'rinmayapti. Mana shu Nexia 3. Aka yili 2018. 18 yurgan nechi kilometr? Ha, bo'ldi. 96 mingta yurgan ha. Kraskasi chi? Kraskasi yo'q, gugurt chepchasi bor ha. Narxi 10 ming so'ralibdi, kelishiladi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 242 0582. Yili 2019 dedingiz ha? 18 ha, 18. 2020-yilda ishlab chiqarilgan, sizlarga Nexia 3 dan ko'rsatishga davom etamiz. Qora avtomobil bozoridan. Mana motor xonalariga yetib olganmiz. Konditsionerlari bor, ekonomayzer, rullari gidravlika, ABS-lari bor avtomashinamizda. Motor holatlari zo'r. Diskasi Euro balonli, yangi ekan. Shuna izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chuqur kiygizilmagan, nilonim tashlanmagan. Korobka mexanika. Mana shu mana Nexia 3. Agasim, sog'lik zasim, charchamaysizmi? Davay. Zapaskalar tushganmi? Nobir marta damkrat, balon kluch. Tomir kraskasi qana? Kraskasi bitta, ular kirloga petnochasi bor. Qaysi oldingami? Ha, oldin kirloga. Old passenger taraf oldin kirlosida bitta petnosi bor. Yili 20, yurgan nechi kilometr? 23 ming ta. Yurgan 23 ming ta. Puli nechi pul aytasiz? 10700 deymiz. 10700 kelishlar. Tek Buxoroga tushirib beramiz. Nasib kanal nomidan kelgan mijozlarga arzonroq qilib beriladi nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 447. 1559. 1559 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Yili 2020. Ablisovkalar qo'yilgan, sakadiskalar qo'yilgan. Video davomida bittadan tushuntirib boramiz. Xo'sh, kondisioner bor, rullar gidravlika, ekonomayzer, ABS-lari bor. Xo'sh, qo'yilgan jihozlar propan 4-chi pokoleniya qo'yilgan. Avtomashinamiz propan va benzinda. Sakadiskamiz razmeri necha aka? 15 razmerdagi balonlar e'tibor beramiz, yangi. Vosemi diskacha aka? Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada. Chiqol Malibu birni chiqoldan kiygizilgan, yaxshisidan ninolim tashlanmagan, 7 deb polib tashab qo'yilgan. Mers deflektorlar o'rnatib qo'yilgan, ABS-lari bor. Tablo qoraytirilgan. Tablo qoraytirib qo'yilgan. Zapaskalari tushmagan. Tamam ulak ya. Xo'sh, kraskasi qanday buni? Kraska polni sradno, yili 2020, avtomat. Yurgan necha kilometr? 65 ming ta. Puli nechi bildiyapsizlar? 11800. 11800 kelishadigan joyi bor ha. Avtokreditga imkoni bormi?
İmkanı bor. Telefon numarası zaten ya. 88'lik. 301. 42. 42. Kim gibi makul böyle diyeceğim bize. Alakaya çıkarsınlar bana. 2020 yılı ile çıkarılırken sizlere mekanik karabıkı Ukrayna'daki Nexia 3 avtomaşinasından karşılaşıkla devam etmemiz. Çünkü pakalini biten gaz, ekonomizerleri bor, kondisyonerleri bor, avtomaşinamızın ABS'leri bor, motor kolatları idealini kolatta. Diskas euro balonla yumuşak. Şuma izolatsiya bo'lmagan, oynalarımız kinopkada, çıxol kiygizilmagan, ninolim taşalmagan. Karabkası mekanika pozisyası ikinci pozisyadan. Sağ olun. Avtomashinamiz orqa eshigini. Mana shu Nexia 3. Zapaska tushmagan ekan. Haqiqatan mana chiziqlari turibdi. Ana endi aka. Kraska qanday bunga? Kraska bitta krilloga bo'raka jon. Oldin shopir taraf oldin krillosida, passajer taraf oldin, passajer taraf oldin krillosida kraskasi bor. Sanjar qilasan. Yili 2020. Yurgan necha kilometr? 51 kilometr halol o'zimiz. 51 mingta. 51 mingta yurgan yo'li. Kraskalar o'shariga puli nech bilyapmiz? 1.5 bilyapmiz, yana kelishamiz. 1.5 arzon bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 93lik 689 0071. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. 2017-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan motori ishlab turibdi avtomashinamizni. Avtomashina egalaridan 4-chi pakalini tanlab, ekonomizer rullari, gidalika, ABS, mana motor holatlari. Diska, saka diska razmeri 15-8. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, o'ynamiz kinopkada. Chiqov kiygizilgan, ninolim tashalgan, korobka mexanika. Korobka mexanika. Zapaska tushgan metan gazlari. Aga bitta etiketak. Kilometr 7 yurgan necha kilometr aka turib? 1 kurukmi? Kraska qanday? Polnoradmi? Puli nech bo'lyapsiz? 9000. 9000 kelishlar, ha? Telefon nomerlaringiz aytinglar. 91 bilan. 91lik 412. 412 22. 22 77. 77 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. 20'ye 21'inci yılda işlep çıkarılırken Nexia 3'ten köşesini ödemiz. Tek pasport 20'ye, kuzup 22'de ha? 21'de. Benzinde, kondisyoner bor, ekonomizer rulları, hidrolik, ABS. Şu yokluğu benzinde. Diskası euro balonla yumuşak koyulgan. Şuma izolyatsiya qilinmagan, oynala kinopkada. Chiqov kiygizilmagan. Şu karobkamız mekanik. Mers deflektorla örnatıp koyulgan. Mers deflektorla örnatıp koyulgan. Nexia 3. Zapaskası tuşmagan damkırat balon kılıçlı havası. Joy joy ya. Buna şu Nexia 3. Aka ile 2021. Tek pasport 20, kuzup 21. Yurgan neç kilometr? 45.000'te. Yurgan 45.000'te. Kraska çi? Bronzoyla pitno yok. Aha, polnoradmı pitno yok. Pulu neç biliyorsunuz? Pulu 9.5 diyorumdan 1.5 veremez. 9.5'dan 1.5 veremez. Nasip etsin. Telefon numarınızı zaten. 93'lik. 621. 621. 95.55. 95.55. Kim yemeği kurduğunu bize alakaya çıkarsınlar. Aziz o'g'lonchilar, sizlarga Choko Suite'dagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 3 avtomashinamiz. O'sha ekonomizerlari, rullari, gidravlik, ABS'lari bor. Motori ishlab turibdi, kondisioner, yoqilg'isi benzinda. Avtomashinamiz motor holatlari.
Diskası Euro balonla çarım koy yenge yakan. Yenge, absolutely yenge. Şuna izel etse bömeken. Oynalarımız kinopkada. Çoğul ki gizilgen, nene oğlum taşalgen. Karopkamız, mekanika pozisyamız ikinci pozisyada. Yani İngilizler olan birgelikte avtomaşinamızda orka salon, orka yük konasını körüp ötemiz. Avtomaşina igelerden. Zapaska düşken egen. Germe etkili türüp de damkrat balon külüşle hamansı joy joy ge. Bana avtomaşinamızda tölük görünüşü. Hazır igelerden malumotunu olamız. Aga yili neçi? Yile 2019 yürügen neç kilometre mi bunlar? 42.000 kilometre ha. Kraska toza. Kraskası toza. Pulu neç bildi usta? 9800 kelişler ha. Nasıl olsa. Telefon numarı zaydık. 99'lik 301 85 16 85 16 kimge makul böyle diyen bu ise Allah'a geç kalsın.